Assalomu alaykum hammaga. Bugun 16-iyun. Surxondaryo Termizga kirib keldik. Mana birinchi mashinamiz Cobalt mashinasi. 71 gradus temperatura chiqarib berdik. O'zining zavodskiy tablosida 72 bo'ldi. Mana bu ham 72. Kecha yo'l bo'yi qilib keldik. Juda ham ko'p klientlarimiz Qorashina, Dehqonobod, Qashqadaryo, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo hamma klientlarim chiqishdi yo'lga. Hammalarni klientlariga chiroyli qilib mana shunaqa tachikni programma orqali chiqarib berdik. 10 minut vaqt ketadi. Bir gapirishlar hech qanaqa muammo qilib qolmaydi. Bugun ishlaymiz, ertaga ishlaymiz. 3-kuni Surxondaryodan chiqib ketamiz Toshkentga. Surxondaryodan Toshkentga chiqib ketamiz. Yana ko'p klientlarimiz vaqt bo'lmay qolib ketgan. Bemalol Telegramga yozsa, yana qilib berib, qaytib o'tib ketishga harakat qilamiz. Termizda bugun ertaga bo'lamiz. Shoshilib qolamiz. Nima xizmat bo'lsa, o'sha xizmatlarga kerak bo'lgan bo'lsa, bemalol qildirib ketsangiz bo'ladi. Birga bir ishlaydi temperatura 76 bo'ldi. Bu yerda ham 76 bo'ladi. Mana 76 bo'ldi. Birga bir ishlaydi. 2 yil garantiya o'chib ketmaydi. Hech qanaqa muammo qilmaydi. Suv qaynab ketsa, shu gradusdan bilib olsak bo'ladi. Mashinamiz mexanika 2020-yil bo'ladi. Umuman muammo qilmasdan ishlaydi. Mana bu mashinamizga ham qilinadi. Hozir yana ikkita mashina kelishi kerak. Videoni maksimum tarqatib yuboringizlar. Yangiliklar halolinglar.